Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Siz bilan molekulyar fizika fanidan masalalar yechishni davom ettiramiz. O'rganadigan masalalarimiz suyuqliklarda sirtiy hodisalar va Laplace bosimini o'z ichiga oladi. Sirtiy hodisalar suyuqliklarda muhim xususiyat hisoblanadi. Suyuqlik ni aynan gaz bilan hosil qilgan chegarasida suyuqlik molekulalari ichkariga qarab tortilishi natijasida suyuqliklarda sirt yuzaga keladi va mana shu sirt ichkaridagi suyuqlik molekulalariga nisbatan qo'shimcha energiyaga ega bo'ladi va suyuqlikning sirti agar egrilanadigan bo'lsa mana shu sohada suyuqlikni egrilangan sohasida uning bosimi yuzaga keladi. Bu bosimni birinchi bo'lib Jung Laplace tomonidan aniqlanganligi uchun bu bosimni biz Laplace bosimi deymiz. Biz hozir ko'radigan masalalarimizda aynan Laplace bosimini tahlil qilib chiqamiz. Masalani yechishga o'tamiz. Masalaning shartini o'qiyman. Masalaning sharti quyidagicha. Radiusi R ga teng bo'lgan sovun pufagiga radiusi R bo'lgan boshqa bir sovun pufagi kelib o'tirdi. Pufaklarni ajratib turuvchi sirtning egrilik radiusi nimaga teng? Pufaklarning tegib turgan sirtlari orasidagi burchagi nimaga teng? Masalaning sharti xuddi shunday rus tilida ham ko'rsatilgan. Masalaning shartini yozib olamiz va tahlil qilamiz. Endi masalani yechishga o'tamiz. Masalani yechish uchun masalaning shartida berilgan ma'lum kattaliklarni yozib olamiz. Masalaning shartida ikkita turli radiusli sovun pufagi ko'rsatilgan. Birinchi sovun pufagining radiusi katta R ga teng, ikkinchi sovun pufagining radiusi kichkina R ga teng. Bizda katta R radiusli sovun pufagining ustiga, ana chizmamizda ko'rinib turibdi, aynan kichik radiusli sovun pufagi kelib o'tiradi. O'tirish natijasida aynan bizdan so'ralyapti muammo sifatida pufaklarni ajratib turuvchi sirtning egrilik radiusi va pufaklarning tegib turgan sirtlari orasidagi burchak. Ya'ni bizdan agar katta R radiusli sovun pufagini ustiga kichkina R radiusli sovun pufagi kelib o'tiradigan bo'lsa, ikkalasini birlashtiruvchi sirt hosil bo'ladi. Mana bu sirt egrilik radiusi kichkina R ga ham, katta R ga ham teng bo'lmaydi. Bu egrilik radiusini, bu sirtning egrilik radiusini hosil qilish uchun aynan bu sirtni qolgan qismini davom ettirib aylanaga to'ldiradigan bo'lsak, shu aylananing radiusi biz uchun mana shu sirtlarni ikkala pufakni birlashtiruvchi sirtni egrilik radiusi hisoblanadi. Xo'p, uni biz qanday aniqlaymiz? Uni biz aynan ikkala sovun pufagi ichida turgan havo molekulalarining hosil qilgan bosimi orqali aniqlashimiz mumkin. Endi birinchi R radiusni, ya'ni pufaklarni birlashtirib turuvchi sirtning egrilik radiusini aniqlashga kirishamiz. Uning uchun mana bu chizmaga e'tibor bering. Chizmaga ko'rinib turibdiki, ikkala pufakni ham tashqi tomondan atmosfera bosimi bosib turadi. Pufak ichidagi havo agar atmosfera bosimi bilan tenglashadi deb tahlil qiladigan bo'lsak, unda noto'g'ri bo'ladi. Sababi bu yerda pufak qatlami suyuqlikdan tashkil topganligi uchun bu qatlam egrilangan, aynan suyuqlik
egrilanishi hisobida bizda Laplace bosimi hosil bo'ladi. Sirt taranglik kuchining hisobida. Mana shu Laplace bosimi ham aynan pufak ichidagi gazni siqishga harakat qiladi. Shuning uchun biz ikkala birinchi pastdagi shar va ikkinchi tepadagi pufakchani ichidagi havoning bosimini aniqlaydigan bo'lsak, nima ish qilishimiz kerak bo'ladi? Ikkala bosim ham teng bo'ladi. Tashqi atmosfera bosimi hamda Laplace bosimlarining yig'indisidan iborat bo'ladi. Har bir pufak ichidagi havo molekulalarining pufak devorlariga hosil qilgan bosimi. Endi bitta narsaga yaxshilab e'tibor berishimiz kerak. Mana bu pufaklarni birlashtiruvchi sirt turli xil holatda bo'lishi mumkin. Bularning holati 3 xil bo'ladi. Agar birinchi pufak ichidagi havo molekulalarining hosil qilgan bosimi bilan ikkinchi pufak ichidagi havo molekulalarining hosil qilgan bosimi bir-biriga teng bo'lsa, mana bu sirt gorizontal holatda bo'ladi. Agar birinchi pufak ichidagi havo molekulalarining hosil qilgan bosimi ikkinchi pufak ichidagi havo molekulalarini hosil qilgan bosimidan katta bo'lsa, mana bu sirt ikkinchi pufakka qarab egrilanadi. Va aksincha, ikkinchi pufak ichidagi havo molekulalarining hosil qilgan bosimi birinchi pufak ichidagi hosil qilgan molekulalarning bosimidan katta bo'ladigan bo'lsa, unda xuddi mana shunday tasvir hosil bo'ladi. Ya'ni sirtning egrilanishi birinchi pufak ichiga qarab bo'ladi. Bizda Laplace bosimini sferik ko'rinishdagi sirtlarda hisoblaydigan bo'lsak, bu aynan Laplace bosimi 2 sigma taqsim erga asosan topiladi. Bu degani Laplace bosimi suyuqlik sirtining egrilik radiusiga teskari proporsional hisoblanadi. Buni formulada ham ko'rishimiz mumkin. Agar egrilik sirtiga proporsional bo'ladigan bo'lsa, egrilik radiusi qancha katta bo'ladigan bo'lsa, Laplace bosimi shuncha kichik. Shundan kelib chiqadiki, mana bu katta radius R radiusli pufak radiusi yuqori bo'lganligi uchun havo molekulalarining hosil qilgan bosimi agar Laplace bosimi hamda atmosfera bosimini mana bu sohada muvozanatlaydigan bo'lsa, mana bu sohada faqatgina ikkita pufak ichidagi havo molekulalari bir-birini muvozanatlash kerak bo'ladi. Bu yerda ikkinchi pufakdagi havo molekulalarining hosil qilgan bosimi katta bo'lganligi uchun sirtni bu tomonga qarab egrilaydi. Unda biz egrilik radiusini topishga harakat qilamiz. Sirtlarni aynan pufaklarni ajratib turuvchi sirtning egrilik radiusini aniqlashimiz uchun biz har ikkala pufakni ichidagi havo molekulalarining hosil qilgan bosimini qaysi ifodadan aniqlanishini yozib chiqamiz. Birinchi pufakchani ichida turgan havo molekulalarining idish devoriga hosil qilgan bosimini P1 desak, u atmosfera bosimi hamda Laplace bosimlarining yig'indisidan iborat bo'ladi. Biz bu yerda 2 sigma taqsim R emas, 4 sigma taqsim R deb yozdik. Sababi sovun pufagi ham ichki tomondan ham tashqari tomondan egrilanganligi uchun ikkala tomondan ham Laplace bosimi hosil bo'lganligi uchun 2 sigma taqsim R'ni 2 ga ko'paytira olamiz. Endi ikkinchi pufak ichidagi havo molekulalarining pufak devoriga hosil qilgan bosimi aynan tashqi atmosfera bosimi hamda Laplace bosimining yig'indisiga teng bo'ladi. Endi biz birinchi hamda ikkinchi bosimlarni orasidagi munosabatni aniqlashimiz uchun bu ikkita bosimni qaysi biri katta ekanligini aniqlashimiz kerak. Biz yuqorida aytdikki, ikkinchi pufakchani ichida turgan havo molekulalarining hosil qilgan bosimi
birincisinikidan katta bo'ladi. Shuning uchun P2 P1dan katta bo'ladigan bo'lsa, ularni tenglashtirishimiz uchun P1ga biror bir qo'shimcha bosim qo'shishimiz kerak bo'ladi. Mana shu qo'shimcha bosim aynan nimaning hisobida hosil bo'ladi? P0 qo'shimcha bosim mana bu puflarni birlashtiruvchi sirt egrilik radiusi R hamda katta R'dan farq qilganligi uchun u R0 ga teng. Bu yerda bosim P0 ga teng bo'ladi. Aynan bizda ikkinchi pufakchani ichida turgan havo molekulalarining hosil qilgan bosimi aynan teng bo'lishi kerak. Birinchi pufakcha ichida turgan havo molekulalari bosimining yig'indisi va o'sha birlashtiruvchi sirtni Laplace bosimining yig'indisiga teng bo'lishi kerak. Unda birlashtirilgan birlashtiruvchi sirtni egrilanishini hisobida hosil bo'lgan Laplace bosimini yana 4 sigma taqsim R0 dan 0 ga tenglashtirib, bu formula P0 hamda yuqoridagi P1 va P2 uchun yozilgan formulalarimizni birlashtiradigan bo'lsak, holat mana bunday ko'rinishga keladi. Ya'ni P1 o'rniga P atmosfera T plus 4 sigma taqsim R teng bo'lishi kerak. P atmosfera plus 4 sigma taqsim R plus 4 sigma taqsim R0. Bu yerdan atmosfera bosimlarini bir tomonga o'tkazadigan bo'lsak, ayirganda 0 bo'lib ketadi. Natijada qolgan ifodalarimiz mana bunday ko'rinishni hosil qiladi. Bunda suratda turgan umumiy ko'paytuvchini qarshisidan tashqariga chiqarib, chap va o'ng tomondagi ifodani qisqartirsak, holat mana bunday ko'rinishni egallaydi. Bundan biz agar R0 puflarni birlashtiruvchi sirtning egrilik radiusini aniqlaydigan bo'lsak, umumiy maxraj berib hisoblaymiz. Formulamiz mana bunday ko'rinishni egallaydi. Endi mana shu formulani tahlil qilib, yuqoridagi 3 ta holatni ko'rsatib berishimiz mumkin. E'tibor bering. Agar bizda R radiusimiz, katta R radius, kichkina R radiusdan katta bo'ladigan bo'lsa, bundan R0 musbatki bo'ladi. Ya'ni 0 dan katta qiymatni qabul qiladi. Bundan ko'rinib turibdiki, bu holat aynan mana bu sirt puflarni birlashtiruvchi sirtning egrilik radiusi bu tomonga qarab, ya'ni Y yo'nalishini musbat yo'nalishi bo'ylab yo'nalgan bo'ladi. Agar bundan egrilik holati birinchi pufak tomonga qarab egilish holati yuz beradi. Agar teskari holat bo'ladigan bo'lsa, kichkina katta R kichkina R'dan kichkina bo'ladigan bo'lsa, R0 manfiy chiqadi va dastlabki radiusga teskari holat bo'ladi. Ya'ni egrilik radiusi bu tomonga qarab yo'nalgan bo'ladi. Mana bu egrilanish kichkina pufak tomon kirgan bo'ladi. Agar ikkala radiuslar bir-biriga teng bo'ladigan bo'lsa, unda sirtning egrilanish radiusi cheksizlik bo'ladi. Sirtning egrilanish radiusi cheksizlik degani bu bizda to'g'ri tekislik hosil bo'lganligini ko'rsatadi. Demak, masalani shartiga ko'ra biz birinchi muammoni hal qildik. Puflarni birlashtiruvchi sirtning egrilanish radiusini aniqladik. Endi bizda ikkinchi muammo puflarni tegib turgan sirtlar orasidagi burchakni aniqlang deyapti. Bu yerda ikkala pufak muvozanat holatda turibdi. Muvozanat holatda turishning sharti bu sistemaga ta'sir qiluvchi kuchlarning vektor yig'indisi 0 ga teng bo'ladi. Unda sistemada hosil bo'lgan kuchlar bu sirt taranglik kuchlari. Puflarni birlashtiruvchi sirt birlashgan joyda sirtlarga urinma ravishda sirt taranglik kuchi hosil bo'ladi. Aynan mana bu sohada, mana bunday ko'rinishda. Mana bu F kuch bilan mana bu F kuchimiz aynan mana bu sohada hosil bo'ladi. Endi biz muvozanat shartidan foydalanib, agar sistema muvozanat holatda turadigan bo'lsa, unda mana bu sirtda hosil bo'ladigan sirt taranglik kuchi va mana bu sirtda hosil bo'ladigan sirt taranglik kuchlari
bir-biriga teng bo'lsa va ular orasidagi burchak 120 gradusga teng bo'ladigan bo'lsa, sistema muvozanatda turadi. Ya'ni natijaviy kuch bilan mana bu ikkita natijaviy kuch bilan ichkarida mana bu egrilanish sohasida hosil bo'ladigan sirt taranglik kuchi bir-birini muvozanatlaydi va sistema muvozanat holatda turadi. Mana shu shartdan foydalanib biz kuchlarning vektor yig'indisini 0 ga teng deb hisoblashimiz mumkin. Yoki mana bu ikkita kuchning vektor yig'indisi mana bu kuchga teng deb olib, bu yerdan kosinuslar teoremasiga asosan mana bu kuchga teng bo'lgan kuchni paralelogram qoidasiga asosan natijaviy kuchini topib, kosinuslar teoremasiga asosan uning son qiymatini hisoblaymiz. Kosinuslar teoremasiga asosan agar kuchlarning son qiymatlari qo'yilib burchakni aniqlaydigan bo'lsak, u minus 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Kosinus minus 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi qachonki alfa burchagimiz 120 gradusga teng bo'lsa. Bu degani aynan pufakning ikkita pufaklarni birlashtiruvchi sirtlar orasidagi burchak 120 gradusga teng bo'ldi. Biz masalani shartiga tegishli bo'lgan ikkinchi muammoni ham yechimini aniqladik. Endi ikkinchi masalamizga o'tamiz. Ikkinchi masalamiz sharti quyidagicha. Gorizontal sirtda joylashgan tomchining yuqori nuqtasini egrilik radiusi r ga teng. Agar tomchining gorizontal sirt bilan tegib turgan sohasining radiusi r ga, balandligi h ga teng bo'lsa, uning massasini aniqlang. Suyuqlikning zichligi ρ ga, sirt tarangligi sigma ga teng bo'lib, sirtni xollamaydi. Masalaning sharti rus tilida ham ko'rsatilgan. Ikkala tildagi shartlarni daftarga yozib olib, tahlil qilasiz. Masala shartida berilgan ma'lum kattaliklarni yozib olamiz. Masalaning shartida tomchining egrilik yuqori nuqtasini egrilik radiusi ko'rsatilgan. Balandligi ko'rsatilgan va gorizontal sirt bilan tegib turgan sohaning radiusi ko'rsatilgan, suyuqlikning zichligi va sirt taranglik koeffitsienti. Mana shu berilgan kattaliklarga asosan biz aniqlashimiz kerak tomchining massasini. Endi masala shartiga mos keluvchi holat mana bu chizmada ko'rsatilgan. Bu chizmani tahlil qilamiz, undan keyin masalani yechishga o'tamiz. E'tibor bersangiz, tomchi gorizontal sirtda turibdi. Sirtni xollamaydi. Gorizontal sohada tegib turgan tomchini qismi aynan biz uchun doirani hosil qiladi. Mana shu doiraning yuzasi r. Yuqori nuqtasining egrilanish radiusi katta r ga teng va tomchining balandligi h ga. Mana shu berilgan ma'lumotlarga asosan, demak, biz massani aniqlashimiz kerak. Masala ikkinchi darajali masala hisoblanadi. Uni yechishga quyidagicha yondashamiz. Ya'ni tomchining massasini aniqlash uchun nima ish qilamiz? Tomchi gorizontal sirtda muvozanat holatda turibdi. Muvozanat holatda turgan bo'lsa, unda u gorizontal sirtni biror bir kuch bilan bosadi. O'sha kuch biz uchun og'irlik hisoblanadi. Bu og'irlikni biz aynan bosim kuchi bilan muvozanatlaydi deb olamiz. Agar sistema muvozanat holatda bo'lsa. Mana tasavvur qiling, gorizontal sirtda tomchi sirtni bosayotganda bizda og'irlikka shunday ta'rif beramiz. Jism tayanchga yoki osmaga ko'rsatadigan kuchi bu aynan og'irlik hisoblanadi. Demak, tayanchni bosayotgan bo'lsa, bu yerda og'irlik hosil bo'ldi. Mana shu og'irlik biz uchun teng bo'ladi
Bosim kuchiga. Bosim kuchi va og'irlikning tengligidan foydalanib biz massani aniqlasak bo'ladi. Endi bizda og'irlik ma'lum, u og'irlik kuchiga teng, mg ga, tinch turganligi uchun. Bosim kuchini hisoblashimiz uchun bosim kuchini biz bosimning yuzaga ko'paytmasiga asosan topamiz. Tomchimiz har tomonlama atmosfera muhiti bilan chegaralanib turganligi uchun atmosfera bosimi bir-birini turli tomondan tomchini bosib turganligi uchun Laplace Pascal qonuniga asosan bir-birini muvozanatlaydi. Unda bizda bu yerda sirtning egrilanishi hisobida hosil bo'lgan Laplace bosimi, mana buni yuqori nuqtada aynan sferik shakldagi sohada biz Laplace bosimini 2 sigma taqsim r orqali aniqlaymiz va suyuqlikning hosil qilgan balandligi h ga teng bo'lganligi uchun bu yerda gidrostatik bosim hosil bo'ladi. Shuni hisobida biz mana bu asosga xosnib ko'rsatadigan bosimni aniqlashimiz uchun p bosimimiz teng bo'ladi Laplace bosimi hamda gidrostatik bosimlarning yig'indisiga. Laplace bosimi 2 sigma taqsim r hamda gidrostatik bosim rho gh. Yuza biz uchun doiraning yuzasi, uning radiusi r ga teng bo'lsa yuzani, doiraning yuzasini pi r kvadratga asosan aniqlaymiz. Unda bu sirtga ko'rsatadigan bosim kuchini aniqlashimiz uchun bosim hamda yuzalarni ifodalarini birlashtiradigan bo'lsak, bosim kuchi formulasi mana bunday ko'rinishga keladi. Bundan yuqoridagi shartga asosan og'irlik hamda bosim kuchlarini bir-biriga tenglashtirib, biz tomchining massasini aniqlashimiz mumkin. Formulalar birlashtiriladigan bo'lsa, mana bunday ko'rinishdagi ifoda hosil bo'ladi. Bundan m massani aniqlaydigan bo'lsak, g o'ng tomonga bo'linadi, erkin tushish tezlanishi va ifodamiz pr kvadrat taqsim g qavsni ichida 2 sigma taqsim r plus d rho g h. Mana bu tomchining massasi hisoblanadi. Masala yechildi. Endi hurmatli tinglovchilar, xuddi shu mazmundagi masalalarni yechishda qayerlarga, nimalarga e'tibor berishingizni o'rganib oldingiz. Mustaqil ravishda bu masalalarga o'xshagan masalalarni yechasiz degan umiddaman. Mavzuning oxirida sizga aynan shu masalaning shartida qatnashgan fizik terminlar hamda so'zlarning rus hamda ingliz tilidagi tarjimalarini ko'rsatib qo'ydim. Bularni lug'at daftariga yozib olib o'rganasiz degan umiddaman. Xayr, salomat.